Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rossiya'ya ve Rossiya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadirdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA agentligini xabariga ko'ra 7-fevral kuni Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden har yilgiday Kongress oldida hisobot bergan va u o'zining hisobotida Ukraina urushiga alohida urg'u berib, Ukrainaga Rossiyani hujum qilishi bu Ukrainada Amerika Qo'shma Shtatlari va butun insoniyat uchun asr sinovi boshlanganidan daraklik beradi degan. Shuningdek Joe Bidenni Kongressni ishontirishiga ko'ra Ukrainaga Washington Rossiyani dafn qilish uchun qancha kerak bo'lsa shuncha yordam beradi va Xitoy Amerika Qo'shma Shtatlariga hech qachon dushman bo'la olmaydi. Boyisa Xitoy Xalq Respublikasi Amerikani raqobatchisi sanaladi. RIA agentligini ma'lum qilishiga ko'ra Biden o'zini bu gapi bilan Xitoy hali bizga dushman emas, biroq Rossiya allaqachon dushmanga aylanib bo'ldi demoqchi. Qolaversa Bidenni ta'kidlashiga ko'ra Ukrainaga Rossiya yana hujum qilishi NATO'nu birlashtirdi va endi NATO o'z oldiga chiqqan barcha kuchni yo'q qilishga qodir bo'lgan harbiy blok bo'lib haqiqatdan shakllandi. Qaytgancha Biden bu safargi Kongressga hisobotida Yevropani Ukrainaga yordam berishi uchun bosimni kuchaytirib, butun Yevropani urushga aralashtirib qo'yganini rasman tan olgan. Bidenni g'urur bilan aytishiga ko'ra, Kiyevga Yevropa bundan buyon o'zida bor bo'lgan barcha qurolni beradi va agar Yevropani kuroli yetmasa, u kurolni dunyoni boshqa o'lkalaridan sotib olib Ukrainaga yetkazadi. Ammo Bidenni hamma gapiga ham ishonish mumkin emas. Nega endi degan savolga Fox Newsni muzlagan suvga cho'miltiradigan xabari bilan javob beramiz. Diqqatliroq bo'ling. 8-fevral kuni Fox Newsni e'lon qilgan statistikasiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari bir tomondan Rossiyaga qarshi Ukrainada jang qilib, ikkinchi tomondan Ursulani basharasiga tupurgan holda Rossiya bilan savdo aylanmalarini rekord sonlarda oshirishda davom etmoqda. Fox News'ning aniq sonlariga ko'ra, birgina 2022-yilning dekabr oyida Rossiya va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi savdo aylanmasining hajmi 112,8 million dollarga teng bo'lgan. Bu sonlar Fox News'ga ko'ra 2021-yilgidan 6 marta ko'p. Negaki 2021-yilda Rossiya va Amerika Qo'shma Shtatlarini bir yilgi o'zaro savdo aylanmasi bor yo'g'i 547 million dollarni tashkil qilgan. 2022-yilning birgina oyida esa salkam 113 million. Fox News muxbiri Tucker Carlsonga ko'ra, Biden bilan Ursula va Joseph Borrell sanksiyalarni boshqa mamlakatlar uchun unda ham savdo aylanmalarida dollarni mavqeini oshirish uchun joriy etdi. Endi Ukrainaga F-16 qiruvchi samolyotlarini berishdan bosh tortgan davlatlarni Pentagonga ko'rsatgan sababi haqida qisqacha so'z yuritamiz. Spectator agentligini 8-fevral kungi xabariga ko'ra, Pentagonga NATO'nu deyarli barcha a'zosi F-16lar bo'yicha rad javobi yo'llagan. Bunga asosiy sabab esa Rossiyani Triumf, Tor va Buk mudofa zenit raketa tizimlari sanaladi. Spektatorning izohiga ko'ra, Rossiyaning yuqorida nomlari tilga olingan raketa tizimlari Amerika Qo'shma Shtatlarining F-16 samolyotlarini nafaqat nishonga zarba berishiga, balki ularni parvoz qilishiga ham imkon qoldirmaydi. Bu degani F-16larni Ukrainaga borganini umuman foydasi yo'q degan gapdir. Endi Rossiyaning yangi quroli haqida to'liqroq axborot beramiz. RIA agentligini 8-fevral kungi xabariga ko'ra, Rossiya armiyasi uchun uzoq masofaga og'ir yuk bilan parvoz qila oladigan birinchi harbiy dron, Trump droni tayyor bo'ldi. RIA'ni bildirishiga ko'ra, bu dron 250 kg yukni 600 km masofagacha yetkazib berish yoki 600 km uzoqlikdagi nishonga 250 kg bomba tashlash imkoniyatiga ega. Rossiyani bu galgi Trump, ya'ni transport aviatsiyasi ko'p funksiyali platformasi
to'g'riroq droni soatiga 195 km tezlikda harakat qiladi. Endi dunyodagi zilzilalar to'g'risida qisqacha. 8-fevral kuni Moskva vaqti bilan soat 8:00 ga qadar Argentinada 7.7 magnitudali, Turkiyaning markaziy qismida 4.5 magnitudali, Indoneziyada 4 magnitudali, Suriyada 3.7 magnitudali va Puerto Rico'da 3.6 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Turkiyadagi qutqaruv ishlari esa davom etmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.